bizni bobomiz abdumajid qozidomla degan kishi bo'lganlar nihoyatda ulug' inson bo'lganlar juda hamma ehtirom qilib o'zi ju nihoyatda madaniyatli odamlar bo'lgan har bitta gapni nihoyatda haligi tanlab gapirgan u kishini oldiga odamlar kelar ekan hozir aytganimizdek taqsir taqsir hamma yo'q uh, hazrat qozi domla taqsir hazrat domla deyishgan u kishini hazrat domla hazrat domla bo'larkan lekin u kishi qalban kirchimol samimiy betakalluf odam bo'lganlar odamlar u kishini har qancha hurmat qilsa ham o'zlarini demak kamtar tavozuda olib yurganlar va shu uchun bir qaynog'alari bo'lgan kattaabimni ukasi o'gay ukasi fattoham mahdum domla degan bir kuni u fattoha mahdum domla endi jiyan u kishini dargohlarida xizmat qilib yurarkanlar keldi ketdi doim keldi ketdi bo'lib turgan bir kuni fatoham mahdum domlaga aytibdilarki abdumaid ey patto kel bu tahsir <laughs> taqsirdan ham zerikdik bir <laughs> serlashaylik debdi zo'rda qarang zalofatni zo'rda ke patto o'zi patto deb gapirmagan boshqa vaqt atay shu u kishidan jurat bo'lsin deb ey patto kel bir serlashaylik desa u kishi ham zakovatli bo'lgan pattoh ha domla ham seni serlab bo'larkanmi degan ekan u o'sha andijon ulug'larini zarofatli gaplaridan yani. e, seni senlab bo'larkanmi degan ekan